Qaranglar, sifati ajoyib. Qanchadan suv bor? 20 ta. Sinashga 20 ta ketadi. Bo'ldi. Sinashga 20 ta ketadi mana. Dishlari bilan. Haqiqatan ham yaxshi. Zo'r ekan, do'stlar. Bu tarafdan. Do'stlar, bu qani ko'ringlar bu. Haqiqatan ham boqishi yo'rib yorishdi. Yelkalarini, bo'ynlarini ko'ringlar bu. Samana, hozir zo'r yemasiga. Qo'chalarni chiqib kelmoqda. Aka, bu necha puldan bo'ldi? 25 ga berilmadi. Juqiga 25 ga berilmadi. Qanchadan bo'ldi? Assalomu alaykum barcha bizni kuzatib turgan vatandoshlar, hurmatli vatandoshlar, chorva ishqibozlar, hurmatli kanalimiz obunachilari va endi obuna bo'ladigan hamyurtlar, do'stlarimiz. Bugun sizlarga Farg'ona viloyati Yozyovon tumani chorshoma mol bozor narxini ko'rsatamiz. Bozor narxlari juda zo'r bo'ldi. Sotilganlardan tortib, yana bola yakkalariga, bo'g'izlarga, yosh ko'cha do'nazinchalari va eshik oldida turib, haqiqiy qanchadan qaytayotganini ham ko'rsatdim masalan. Bozorda savdo bo'lib, sotilmagan ketayotganlarni ham ko'rsatib o'tib ketishga harakat qildim. Videoda xato bor, kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'rayman, yoqsa birdan like bosib turib, do'stlaringizga ulashishni unutmanglar. Kommentariya bo'limida fikr izohlaringizni kutib qolaman. Bu like bosib bepul, tekin shunchaki bizga kamtarona mehnatimizni qo'llab-quvvatlash xolos. Sizlarni zeriktirmaslikka harakat qilamiz do'stlar. Hamma hammasini videoda o'ylab qo'yaman. Novatorlik falon qiladi. Qani boshladi. Alloh rahmat qilsin, birinchi qizim bolasi 10-chincha ko'paysin. Sigir ham qarilar bu. Haqiqatan sifatga o'ta a'losi ideal ekan mana yurishlari bilan. Birinchi tug'ishga. Hoji aka, bu qancha suti bor? 10 litr. Mana aldashib 10 litr. Assalomu alaykum mana. 10 litr suti bor aka mana bolasi 10-chinchasiga. Yaxshi holatda bu. Narxi nech bilatyapsiz? Savdo bo'ldimi? 20 million so'm kami bor, 17 million so'm savdo bo'libdi. Hozir mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu sog'ligi ipchiga garantiya berasiz. 100%. To'ralay dish ishlaydimi? 100%. Ha, 100% ishlaydi. Bolasi 10-chincha, bolasi ham mana kattagina, kichkina tug'ilmagan. Bu 10-15 kunlik bo'lib qoldimi? 4 kunlik. 4 kunlik mana zo'r katta tug'ib beribdi-da bolasini ham. Mana 10-chincha. Do'stlar, aka telefon nomer qoldiramizmi? 91lik 328 97 qiziqadiganlar albatta telefonlashib olaverasizlar. Do'stlar, yana ona bolalardan bolasi buqacha, kattaginasidan so'raganlarga bolasi buqachasini ko'rsatamiz. Ikkinchisi bolasi buqacha, uchinchisi qorinda deb aytilyapti mana. Tutamlari ham yaxshigina holatdagisi, shu ola parodalardan. Hozir narxlarini bir qator so'rab surishtirib ko'rsatamiz. Do'stlar, yaxshi mana sigir ko'rishlaringiz mumkin. Aka, qancha suti bor buni? 10 ta suti bor. Aldashib. 10 ta suti bor. Hop. Novosga qancha bo'ldi qo'shilganiga? 1 oy. Mana. Novosga qo'shilganiga 1 oy bo'libdi. Apparatda tekshirtirildi, bo'g'oz chiqibdi. Zo'r. Bolasi o'zini kelmayapti. Narxi nechta bilatyapsiz? 25 million kam bor. Bozorni so'rashdimi? 23 million so'mgacha savdo qilishibdi bozorda. Mana shu olani ham. Ola bo'lganda ham haqiqatan sifatga chiroylisi ekan bu ham. Aya, telefon nomer qoldirasizmi? 90lik. 531 08 18 00. Albatta. Qiziqadigan telefon qilib, ko'rasizmi, savdosi ustida ketyapti hali ham. Oladiganlari bo'lsa, bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Yeb sizga sog'liga garantiya berasiz-da, mana. 10 litr. To'ralay dish ishlaydi. Gap yo'q, ha do'stlar. Albatta ma'qul kelsa telefon qilib, yana ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bolasi 10-chincha ko'paysinga, ola parodalar so'ragan ekan, ona parodalarning zo'rlari, eti boshi, ajoyiblari, sut yo'nalishiga yaxshilardan bozorga chiqibdi. Ikki ham bolasi 10-chincha nechinchi tug'ishgan bular? Ikkinchi va uchinchi tug'ilishlariga qaranglar, sifati ajoyib. Qanchadan suv bor? 20 ta. Sinashga 20 ta ketadi. Bo'ldi. Sinashga 20 ta ketadi mana. Dishlari bilan. Haqiqatan ham yaxshi. Zo'r ekan, do'stlar. Mana bu tarafdan. Orqalaridan. Haqiqiy mol qilib oladigan sigirlar ekan mana. Bozorda shu boylab tursangiz, uyga borgandan keyin
mazaq sog'asidan 60 million. Bunisi ham haqiqatdan ham uzar ekan. Ishlarni ko'raydi ishlarni. Bu bolasi qonacha. Aka bu qanchadan aytasiz endi narxini? Narxini nech puldan aytasiz? Jupiga 55 kam bor. So'rashdimi qancha savdo bo'ldi? 46 million so'mgacha savdo bo'libdi. Jupiga 55 million kami bor ekan. Mana shu olalardi. Assalomu alaykum. Hozir nomerlarini so'rab ko'ramiz. Ikkitasi bitta joyga bo'lsa yana yo'lda qilib qilib berishadi akalarimiz, xudo xolasa savdolarini ajoyib qilib so'rasalaringiz yaxshi nuti berishadi. Aka nomer aytasizmi? Ayting. 99 lik. 536. 536. 4059. 4059. Qiziqadingmi? Bo'ldi. Ha. Yana shunaqa chiroylilardan bo'lsa qilib berasizlar. Bo'ldi. Ha, endi tug'ishga yaqinlari buvolardan ham bor ekan. Ko'raverasizlar bexijolat. Ko'ringlar, bola ham qashqasa chiroyligidan. Narigisi ham bir xil ekan. Sog'ilib ham ko'rilyapti, tuzanlari bilan. Ena bola. Aka bu nechinchi tug'ishga bolasi? 3-chisi. Bu qachon qo'nadincha? Qo'nadi. Qo'nadincha ko'paysinga 3-chisiga. Shu o'zimizning nesning olalardan yana. Suti qancha suti? 15 taga beraverasiz. 15 taga ko'p deyilyapti lekin. 15 taga berilaverar ekan. Mana bu tarafdan. Aka narxi necha pul aytyapsiz? 18 ga bermayapti. 18 ga berilmayapti ekan. Haqiqatan ham yaxshi, zo'rlardan ekan. Telefon nomer qoldirasizmi? Telefon nomer 99 lik. 991. 5065. 5065. Kelishib qolsa dastavkalarni qilib berasizlar, albatta vodiy berib. Aka bermaganingiz chap-chap qo'lingizda ketadimi? Hali bormi? Yo'q, ozroq qo'yib beraman. Ozroq qolgan, ha? Ozroq qolgan ekan mana. Ha, bitta sotib ketdi. Ko'raverasizlar buni ham. Oladiganlar telefon qilib yana ma'lumotlarni qo'shimcha olaverasizlar. Yana yana bolalardan ko'rsatdim. Bolasi qo'nadincha ko'paysinga. Itti bosh joyda kattagina bo'lib qolgan. Aka bunday chiqunli bo'ldi bolasi. Bir oylik bo'lib qolgan. 3-chi tug'ishganmi? 3-chi tug'ishgan bolasi bir oylik. Suti qancha? 20 ta naq bag'ri. Ana bolasi. 20 ta naq bag'ri deyapti mana. Suskalari. Taraflari bilan. Aka narxi necha pul aytyapsiz? Aka narxi qancha bo'lyapti endi? 15 bo'ldi hozirgisi. 15 bermadingiz. O'zingiz necha pul aytyapsiz? 18 deyapman, chiqami bor. 18 million kami bor, 15 million so'mga berilmoqda. Aka to'ralar idishi ishlaydimi soskalari? Ha, savdo bo'ladi shuning uchun. Hoj aka bilan savdo qilishadi. Yeb sizga sog'liga garantiya berasizmi? Telefon nomer ayting. 91 lik. 658. 458. 4950. Albatta oladiganlar telefonlashib yana qolgan ma'lumotlarni olaverasizlar. Ayna bolalardan shu dehqonchiliklardan ko'rsatamiz. Qadrdon mana bo'g'ozlardan ko'rsatamiz. Bu birinchi tug'ishganmi aka? Birinchi tug'ishgan, o'zimizning messinglardan. Necha oylik bo'g'oz? 2 hafta orasida tug'adi deyishyapti. Ha, bo'g'ozlardan. Yosh, birinchi tug'ishgan. Ha, sizlarga savolgan. Birinchisiga. Narxi necha pul aytyapsiz endi? 17.5 kam bor. Savdo bo'ldimi, so'rashdimi? Qancha bo'ldi? 16 millionga o'tib bering deb so'rashibdi mana.
bo'g'ozlarga qiziqadiganlar bo'g'oz olib turib tug'dirib sotadiganlar uchun mana sizlarga ko'rsatamiz. Bo'ylari shu orada 1.45 chiqib oladi. 1.45 bo'ylik. E'tiborchi ham joyida mana. Aka telefon nomer qoldirasizmi? 90531 90531 5566. Necha? 5566. 5566. Ro'ro rastlar. Yaxshi ekan, qanaqa. Aka, bu ham bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz? 8 oylik. Nechinchisiga? Nechinchisiga bo'g'oz? 3-chisiga 8 oylik bo'g'oz. Rahmat. Qo'sa. Aka, bundan oldin qancha sut bergan? Bundan oldin qancha sut bergan? 10 ta. 10 ta sut bergan ekan. Ikkinchi tug'ishlariga. Narxi necha ulatyapsiz? 17 kami bor. Savdo bo'ldimi? Qancha bo'ldi? 13300 savdo bo'ldi. Aka, bu olindimi bu? Necha pulga olindi? Aka, qanchadan olindi? 20 ta sotib. Aka, qanchadan olindi bu? Taroziga tortishga 40 mingdan olinibdi. Aka, nomer qoldirasizmi? 94lik. 413 51 76. Agar ma'qul kelib qolsa, mashinaga ham telefonlashib olaverasizlar. Do'stlar, mana egizchilardan ko'rsatdi. Shu shved paroda bolalari, ikkovi ham qo'nadincha, bu qacha qo'nadincha. Ikkovi ham bu qacha. Egizchi. Voy voy voy, buni ko'ringlar, voy. Mazaku. Maza qilish haqiqatan ham. Aka, bu sog'ilgan ham yo'q shekilli. Savdo bo'lyapti. Aka, bu sog'ilgani yo'q hali bu. Yo'q, sog'ilyapti ham. Olindi. Olindimi? Qanchaga? 19300. Xo'p, bu nechinchisiga hozir shunda? 4-chi bolalar. 4-chi bolasiga 2 ta buqacha 19300 so'mga baraka bu. Do'stlar, zo'r bo'pti. Bu ikkovi shu tagiga qo'yib olib turib, 7 oy yemlansa o'zi 16 tekinga qolar ekanda. O'ziniki ekan bu qochalar. 2 ta tuqqan ekan. 19300 so'mga olinibdi. Do'stlar, ikkovini pulini chiqarolmaysizlar. Jasurus. Bolasi charchab qolib uxlab qoldi. Bu qachon qo'nadincha? Novosha. Hoji bobomiz. Nuroniy otamiz. Nechi tug'ishga? 2-chisiga. Qancha suti bor bu? Hali to'xtagan yo'q bu kichiklar. Ha, sog'ilgani yo'q. Sog'qoncha olib. Kamida 5-6 oladimi? Bolasini ortirib kamida 5-6 litr olaveradi. Shu qora nesinglardan. Jadarlar. Hojibo, nechi pul savdo qilishdi? Buni bilmadim. Nechi pul savdo qilishdi? Qancha bo'ldi? 14. 14 million so'm mana savdo qilishdi. Birinchisiga bolasi bu qacha? Yaxshi. Zo'r ekan holatlari bu ham. Yana bolalardan ko'rsatishga davom etamiz. Bolasi bu qacha qo'nadincha? Bolasi qo'nadincha ko'paysinga. Nechi tug'ishga? Ikkinchi bolasiga bolasi qo'nadincha. Bola ham ajoyib qola. Qancha suti bor? Suti qancha? 10 taga. 10 litr. Bo'ylari past bo'lsa ham, ichishlari anchagina yaxshi ekan. Ikkinchi bolaga bola ham yaxshilab turibdi. 7-8 litr. 10 litr ichadi, 7-8 litr suv beradi. Yaxshi boqsangiz. Bu narxi necha bo'lyapti endi? Narxi 16 deyapti. 16 deyapti. So'rashdimi? 14 so'rashdi. 14 million so'm savdo qilishibdi. Telefon nomer qoldirasizmi? Ayting. 90lik. 634. 28. 68. 67. Qoching, internetga chiqib qolasiz, qoching.
Telefonlashmani olaverasizlar. Akani shunaqalardan bormi uyda? Shunaqalardan. Qilib berasiz? Zo'rlari bormi gap? Sero. Oxiridan pul yengilardan so'raganlarga mana kamida 7-8 litr tutib beradiganlardan. Do'stlar, bu qani ko'ringlar bu. Haqiqatan ham boqchi yo'rib yorishdi. Yelkalarini, bo'ynlarini ko'ringlar bu. Savdosi mana ketyapti savdo. Ana bu masa. 26 million so'm savdo bo'lyapti. Ko'ringlarchi. Aha, sotdingiz, sotilgani o'zi ko'rsatib ketamiz ularga. Yoshlardan so'raganlarga, yosh rossiyskilardan mana yoshlari 18.5 million so'm savdo bo'ldi. Kameraga ham boshqacha tushyapti-ku bu mana. Aka bu novvozga qo'shilmagan a? 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'oz mana 18.5 million so'm 5 oylik bo'g'oz. Ko'rdingiz-chi do'stlar? Yaxshi ekan. Aka bu rossiyskimi yo galishanga gibridmi bular? Rossiyskiy. Rossiyskiy. Birinchi tug'ish, 4 oylik bo'g'oz. Birinchisiga 4 oylik bo'g'oz. Urushlari bilan 17500 ga bermayapsiz. 20 bola har doim. Ha. Xaridori ustida. Ha, har doim ustida. 20 million bering deyapti. 20 ga bering deb. Ha, bunga aytyapsiz 20 million berdi. Xo'p. Bermani nima oladi? Masalan, endi 18 atrofida ishi bitadimi? Yo'q, yo'q, bizcha oshiqroq. Oshiqroq, balandroq. Ha. Joyida balandroq ham bo'lganda, endi bozorga chiqmasan ha, fermada. Bo'ldi. Fermada. Ha. Bu ham dehqonchilik ekan. Aka, nomer qoldirasizmi? 91lik. 91lik. 674. 674. 3505. 3505. Qiziqadiganlar, telefonlashib mana. Olaverasizlar mana. Yaxshi holat aka, o'najon ekan bu ham. Mol qilib oladigan. Pishib kukuragan. Yosh xonajilardan ko'rsatishi boshladik. 8800 so'mga mana shu berilmoqda. Yoshni to'ldirgan xonajilar. Boylari 120 atrofida chiqib qoladi. 120 dan balandroq ham chiqsa kerak. Novosga qo'shilmagan. Hoji bobo necha pul bo'ldi? 82 qilishyapti. Buni 8200 so'm qilishadi. Chiroyli bolalardan ekan. 8200 so'mga bu berilmayapti. Hop, bo'shatib beraman. Do'stlar, ko'raverasizlar, yaxshi bu ham, zo'r ekan. Muzeylar bor. Bu ko'rishyapti mana. Savdolari bo'lyapti hozir. Aka, bu necha puldan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi? 6 million bo'ldi. 6 millionga bermadingiz. Narigi chiroyli chipchi. 6.5 million so'm. Bo'lar 1.15. 6.5 million so'm. Yosh qonadi. Ha, bu sherigichi sherigi. Bu 7 sal. Yaxshiroq ekan holat, u yelkalari, orqasi ham kengga, shuning uchun narxi ham balandroq. Bo'ylari deyarli bir xil, lekin suyagi buzuqligi uchun bu sal qimmatroq. 7.5 million so'm. Mashina ham chiroyli ekan. Ha,
Aka bu nechta pul bo'ldi? 7 million 300 000. Ha, 1.25, 1.30 chiqib qoladi, lekin sal aralroq ekan. Shuning hisobiga arzonroq ketyapti. 7 million 300 000 so'm. Jasurus. Aka bu qanchadan bo'ldi? 2 million 200 000 so'm. Bo'lar. 1.15, 1.20 chiqar ekan, 10 ajr. Bu hozir ham mana bu hisobda. $5,850,000 savdo ko'ribdi mana shu o'nadim chayam. Bu 1.5, 1.10 chiqib qoladi shu holatda. Mana shu buqamiz ham hozirda 10.5 million so'mga sotilmoqda. Shved buqa. 10.5 million so'mga sotilmoqda. Ko'rdingiz, albatta yaxshi. Bolalari zo'rlardan ekan. Mana hozirda zo'r yo'nalishiga buqachalarimiz chiqib kelmoqda. Aka, bu nechta puldan bo'ldi? 25 ga berilmayapti. Amizo Aulikol parolalar 25 ga berilmadi. Haqiqatan ham zo'rlari chiqib ketyapti bozordan. Ukam nechta puldan qaytdi? 3 million. Ha, bular shopir ekan. Yaxshi, yaxshi bo'ladi ekan. Hozir bozordan qaytayotganlar birma-bir ko'rsatamiz. Qachon ham zo'r ekan ashyo. 11, 11 ming so'mga hamma sotilibdi. Bo'yi 1.20 dan baland, shu holat. Bu sherigi. Aka, bu qancha bo'ldi? Aka. Aka, qancha bo'ldi? 22 aka. 22. Jubiga 22 ekan, 11 dan. 22 aka. Bozdadan. Ahmadjon, xonavor. Bizing keldi. Keldi, Ahmadjon. Aka, bu qanchadan qaytdi? 6.8. 6 million 800. Qaytdi. 800 sotilibdimi? Qaytibdi. Qaytdimi? Aka, bu nechta pul bo'ldi? 86, 8 million 600 000 so'mga olinibdi shu buqa. 6 million 200 000 so'mga mana olinibdi. Mana shu. 1.15 chiqadi bo'yiga, 10 ajr. Bizda mana ko'ringlarchi, yaxshimi? Mana shu. Aka, buni nechta pul bo'ldi? 5 million 600 000 so'm. Hozirgi tirik vazni 40 million sotilgan simmental buqa. Aka, bu qancha bo'ldi buqacha? Aka, nechta pulga olindi? 1 million shopirlar ekan. Bu odam urar ekan. Ketdi.